Париждан яхши хушхабар. ЮНЕСКО бош қароргоҳида ўтказилаётган номадий маданий меросни муҳофаза қилиш тўғрисидаги конвенсияга аъзо давлатлар бош ассамблеясининг 9-сессияси миллий қадриятларимиз, бой меросимизни асрап-авайлашга қаратилган саъй-ҳаракатлар, ташаббусларимизнинг халқаро миқёсдаги эътирофига айланди. Гап шундаки, Ўзбекистон илк маротиба ЮНЕСКОнинг номадий маданий меросни муҳофаза қилиш бўйича ҳукуматлараро қўмита аъзолигига сайланди. E'tiborlisi norasmiy ravishda BMTning aql laboratoriyasi deb ataladigan ЮНЕСКО O'zbekistonning keyingi yillarda butun insoniyat boyligi bo'lgan madaniy tarixiy merosni asrab-avaylash borasidagi siyosati va davlat rahbarining bu yo'nalishdagi tashabbuslarini yuksak baholab kelmoqda. Mana yana navbatdagi xalqaro e'tirof. Jami 5 davlat: Bulgariya, Bosniya, Gertsegovina, Slovakiya, Estoniya va O'zbekiston a'zo davlatlar ichida 105 ta ovoz to'plab 4 yilga Номоддий маданий меросни муҳофаза қилиш бўйича ҳукуматлараро қўмита аъзоси этиб сайланди. Бу ҳам фахр, ҳам масъулият. Ҳозирги кунга қадар ЮНЕСКО конвенсиясига 180 та давлат аъзо бўлган. ЮНЕСКО бош қароргоҳида номоддий маданий меросни муҳофаза қилиш тўғрисидаги конвенсияга аъзо бўлган давлатлар бош ассамблеясининг 9-сессиясида Ўзбекистон томонидан юртимиздаги маданий меросни асрап-авайлаш, кўпайтириш борасидаги кенг кўламли ишлар бўйича тақдимот ўтказди. Ўзбекистон маданий бойликларини муҳофазалаш, тарғиб этиш юзасидан делегатларга маълумотлар ҳавола қилинди. ЮНЕСКО ishlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy komissiyasi raisi boshchiligida ishchi guruh tuzilib, ЮНЕСКОga a'zo davlat 180 davlatga a'zo davlatlar bilan muzokaralar olib borildi va ushbu muzokaralar natijasida O'zbekiston Respublikasini ushbu qo'mitaga saylanishda 105 davlat qo'llab-quvvatladi. Asosiy jihatlardan yana biri Президентimiz tomonidan O'zbekiston nomoddiy madaniy merosiga qaratayotgan katta e'tiborlar, uni targ'ib qilish bo'yicha qilinayotgan ishlar va oxirgi 3 yilda nomoddiy madaniy meros ro'yxatiga lazgi va baxshi san'ati kiritilganligi ham juda muhim ahamiyat kasb etdi. Bu esa o'z navbatida O'zbekiston Respublikasidan taqdim etilgan nomoddiy madaniy meros ro'yxatiga yana qo'shimcha 7 ta nomzodnomani keng targ'ib qilishga, ilgari surishga va O'zbekistonning nomoddiy madaniy merosini butun jahonga olib chiqishga katta imkoniyatlar yaratadi. Nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish bo'yicha hukumatlararo qo'mitaning asosiy vazifalari bu konvensiya maqsadlarini ilgari surish, ilg'or tajribalar bo'yicha yo'l-yo'riq ko'rsatish va nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish chora-tadbirlari bo'yicha tavsiyalar berishdan iborat. Qo'mita xalqaro yordam ko'rsatishga ham mas'uldir. Bu kabi vazifalar konvensiyaning 25-moddasida belgilangan. ЮНЕСКО ishlari bo'yicha O'zbekiston Milliy komissiyasi kotibiyati tomonidan kashtachilik san'ati, Nasriddin Afandi an'anaviy hajviyalari, rubob yasash va chalish an'analari Lachilik va ananaviy ipak tayyorlash, O'zbekiston kulolchilik maktablari, naqqoshlik bezak san'ati, iftor va uning ijtimoiy madaniy ahamiyati kabi yo'nalishlarda taqdim etilgan hujjatlar 2022-2023 yillarda ko'rib chiqiladi.